Qanaqa odam bo'lishni xohlasangiz, shuni odamlar bilan o'rtoq bo'lingda. Agar sinfdoshlaringiz, masalan, qimor o'ynaydigan, nasha chekadigan, ichadigan bolalarni sinfdoshlar bo'lsa ham o'tirmay qo'yavering. Sabab bugun bo'lmasa ertaga siz ham shu ishni qiladigan bo'lib qolasizda. Hamma yerlarda shunaqa bolalar bor, hammasi sinfdosh, hech kim ichmaydi. Nimaga ichida bitta ichadiganga 18 tasi yo'qot deydi. Lekin shunaqa sinfdoshlar bor, 18 tasi ichadi, bittasi ichmaydi. 18 taga "Ho't" desa, bunday qaraganda hop bo'ladi deydi, o'zi quyib beradi. Shuning uchun eng zo'ri nima? O'sha 18 tani shuni kechib berish kerak. Goodbye deyish kerak. Mayli to'yga ham kelmay qo'ysin, zagsga ham chiqmay qo'ysin. Shu yoshlarda bitta fikr bor ekanda. Sinfdoshim to'yga kelmaydi, yo'qolib ketsin. To'yga kelmasa kelmasin. Nima o'zi to'y to'xtab qoladimi? Ha, zagsga zaks qilmay, bitta taksida borib zaks qilmayin deganda, man ana zaks byuroga o'tib borib.